jungle. Sekizinci sınıf coğrafya, 10. ders Mirza Chol Tabi Geografik Okrugi. Mirza Chol Tabi Geografik Okrugi asosan Sirdaryo bilan Arnasoy ko'li oralig'ida joylashgan. U shimolda Qozog'iston bilan, janubiy sharqda Tojikiston bilan, shimoliy g'arbda Qizilqum okrugi bilan chegaradosh. Okrugning janubiy va janubiy g'arbda Turkiston, Morguzar, Nurota tog' tizmalari joylashgan. Turkiston, Morguzar, Nurota tog'larining shimoliy yonbag'ri Mirza Chol, janubiy yonbag'ri O'rta Zarafshon tabiiy geografik okrugiga kiradi. Chegara ularning Suvarig'ich qismlari orqali o'tadi. Yer yuzasi, geologik tuzilishi va foydali qazilmalari. Mirza Chol okrugining yer yuzasi bir xil emas, u janubiy sharqdan shimoliy g'arbga tomon pasayib boradi. Mirza Chol okrugi geologik tuzilish jihatdan ham bir xil emas. Uning janubidagi tog' tizmalari Paleozoy erasining Gersin tog' hosil bo'lish jarayonida ko'tarilgan. Bu davrda Mirza Cholning tekislik qismi dengiz suvi ostida bo'lgan. So'ngra ko'tarilgan tog'lar yemirilib pasaygan. Natijada ularning quyuq qismlarini dengiz suvi bosgan. Alp tog' hosil bo'lish jarayonida o'sha pasaygan tog'lar qayta ko'tarilib, dengiz suvi chekinib, okrugning tekislik qismi qurg'ulikka aylangan. Okrugning tekislik qismi shimoliy g'arbga nishab o'rtacha balandligi 250-300 metr. Uning shimoliy g'arbining balandligi 260 metr. Janubiy sharqiniki 350 metr. Sirdaryo sohillarida 250 metr. Janubidagi tog' etaklarida balandlik 450-530 metrni tashkil etadi. Turkiston tizmasining davomi hisoblangan Morguzar tog'i okrug hududida joylashgan bo'lib, o'rtacha balandligi 1,5-2,000 metr. Eng baland qismi esa 2621 metrni tashkil etadi. Morguzar tog'i g'arbga davom etib, Sangzor daryosi vodiysi orqali Nurota tog'idan ajraladi. Sangzor vodiysining eng tor joyi Amir Temur ilon o'tdi darvozasi kengligi 120-130 metrni tashkil etadi. Nurota o'rtacha balandlikdagi tog' bo'lib, eng baland cho'qqisi Hayot boshi 2169 metr. Nurota tog'ining sharqiy qismini Qo'ytosh tog'i deb atashadi. Qo'ytosh tog'i etagida Pistali tog', uning janubi sharqida Baliqli tog' joylashib, eng baland yerlari 500-580 metr atrofida o'zgarib, toylar bilan parchalangan. Turkiston Nurota tog'lari asta-sekin pasayib, Mirza Chol tekisligiga tutashib ketadi. Foydali qazilmalari ko'p emas. Asosiy qazilma boyliklaridan marmar, asbest, ohaytosh, palmita rudasi, tuzlar va boshqalar tashkil etadi. Mirza Chol okrugining tekislikdan iborat ekanligi va janubida tog' tizmalarining mavjudligi natijasida iqlim o'ziga xosdir. Qishda Arktika va Sibir havo massalari bemalol to'siqsiz tekislikka kirib keladi. Bu sovuq havo massalari okrug janubidagi tog'lardan o'ta olmay, tekislik qismida to'planadi. Natijada qishda havo harorati pasayib, yanvarda o'rtacha harorat -1-3 gradus bo'lsa, ayrim kunlarda havo harorati -30-35 gradusgacha pasayadi. Aksincha yozda termik depressiya ta'sirida bo'ladi va havo quruq, jazirama issiq bo'lib, iyunning o'rtacha harorati -26-28 gradus bo'ladi. Ba'zida harorat -44-45 gradusgacha ko'tarilish kuzatiladi. Mirza Cholning tekislik qismida yillik yog'in miqdori 200-350 mm atrofida bo'lib, tog'larga tomon orta boradi. Okrugning janubiy qismida Nurota tizmasi va Morguzarning shimoliy yonbag'rida yillik o'rtacha yog'in miqdori 350-400 mm tashkil etadi. Turkiston tog' tizmasining shimoliy yonbag'rida esa 600 mm'dan ortadi. Tog'larda qor ko'p yoqadi, uning qalinligi 50 cm'dan 1 metrgacha yetadi. Mirza Cholning tekislik qismida o'rtacha yillik yog'in miqdori 250 mm. Atrofda bo'lgan holda mumkin bo'lgan bug'lanish 1000-1200 mm demak. Bug'lanish yog'in miqdoriga nisbatan 4-4,5 barobar ko'p. Suvlari. Okrugning eng yirik asosiy suv manbai Sirdaryo. Sirdaryo Mirza Cholning shimoliy sharq tomonidan oqib o'tadi. Sirdaryo vodiysining Mirza Chol okrugi hududida kengligi 15 kilometrga yetadi. Daryo o'zanining qirg'oqlari tik, vodiyda qoldiq o'zanlar uchraydi. Qoldiq o'zanlarning ayrimlari ko'l va botqoqliklardan iborat. Sangzor Turkiston tizmasidagi qor suvidan to'yinadi.
yozda suv ko'payib, qishda kamayadi. O'rtacha bir oydagi suv sarfi sekundiga 6,1 metr kub. Eng ko'p suv sarfi sekundiga 12,2 metr kubni tashkil etadi. Daryoning uzunligi 123 km. Uning suvini tartibga solish maqsadida Jizzax shahri yaqinida suv sig'imi 100 million metr kub bo'lgan Jizzax suv ombori qurilgan. Turkiston tizmasining shimoliy yonbag'ridan boshlanuvchi Zomisoy, Ravatsoy, Sayxonsoy, Turkmansoy, Achsoy, Qushchisoy, Jalairsoy kabi soylar mavjud. Bularning suvi bahorda ko'payib, yozda kamayib qoladi. Okrugning shimoliy g'arbiy qismida O'zbekistonda eng yirik ko'llar tizimi Ayda va Arnasoy ko'llar tizimi joylashgan. Bu ko'llar 1969-yil, 1970-yillarda Sirdaryo nihoyatda sersuv bo'lgan paytda Chordara suv omboridan juda katta hajmda suv tashlanganligi natijasida vujudga kelgan. Tuproqlari okrugda geografik o'rniga ko'ra och va tepik bo'z tuproqlar tarqalgan bo'lib, ular orasida chegara taxminan 450 metr mutlaq balandlikdan o'tadi. Mirzachol okrugining asosiy qismini sug'orma och bo'z va bo'z o'tloq tuproqlar tarqalgan. Mirzachol okrugining shimoliy g'arbida qumliklar mavjud bo'lib, ular orasida sho'rxoklar, gilli taqillar, Arnasoy, Aydar va Tuskan ko'llar atrofida sho'rxoklar, botqoqlashgan yerlar mavjud. Mirzachol tekisliklarida qadimiy Sirdaryo o'zanlari hisoblangan. Yettisoy, Sardoba kabi botqoqlarda sho'rxoklar joylashgan. Toyon bag'ri bo'ylab tipik to'q, bo'z va jigarrang tuproqlar tarqalgan. O'simliklari Mirzachol tabiiy okrugida cho'l, adir, tog' va yaylov mintaqalariga xos o'simliklar uchraydi. Cho'l o'simliklari asosan efemerlar, sho'rozak, qorabosh, burgan, lola qizg'aldoqlardan iborat bo'lib, ular jazirama issiq boshlanishi bilan qojiday boshlaydi. So'ngra issiq va qurg'oqchilikka chidamli shuvoq, chalov, sho'ra, yulg'un va yantoqlar yozda ham o'saveradi. Sho'rxoy joylarda tatir, burgan, sho'rajiriq, yulg'un, tuyoq qorin kabi o'simliklar o'sadi. Mirzacho'lning tog' etaklari va undan yuqorida namatak, irg'ay, zirk, pista, bodom, olma, olcha kabi buta va mevali daraxtlar o'sadi. Nurota tog'larida yong'oqlar, Turkiston tog' tizmasining 1,5-2,5 metr balandlik qismida archazorlar uchraydi. 2800-3000 metrdan balandda qo'ng'irbosh, rang, yovvoyi arpa kabi o'tlar o'suvchi yaylov mintaqasi boshlanadi. Sirdaryo bo'yidagi to'qaylarda yulg'un, tol, turang'il, jiyda kabi o'simliklar o'sadi. Hayvonot dunyosi okrugning katta qismida cho'l hayvonlari yashaydi. Ulardan eng muhimlari kemiruvchilardan qo'shoyoq, yumran qozoq, quyon, sudralib yuruvchilardan kaltakesak va ilon, yirtqichlardan bo'ri, tulki, borsiq, hasharotlardan chayon, falanga, kemiruvchilardan tulki, bo'ri, jayron uchraydi. Qushlardan esa to'rg'ay, sof to'rg'ay, boyoqlar yashaydi. Sirdaryo to'qaylarida to'qay mushugi, to'ng'iz, chiya bo'ri, qushlardan qirg'ovul, o'rdak va g'ozlar. Sirdaryoda andantiralar yashaydi. Mirzachol janubidagi tog'larda yirik sutemizuvchi hayvonlardan kiyik, tog' takasi, olqor, yirtqichlardan bo'ri va tulki, shuningdek qushlardan biylana, bulbul, kaklik, ular, kalxat, lochin, qirg'iy, burgut yashaydi. Daryo va suv havzalarida zog'ora baliq, olabug'a, laqqa baliq, cho'rtan baliq va qora baliqlar uchraydi. E'tiboringiz uchun rahmat.